muomaladagi, bu yoqdagi hayotdagi demak bid'atlarda ulamolarni, mujtahidlarni gapiga qaraladi. Hammasi ijmo bo'lib bu narsa bid'atdir degan bo'lsa, uni qilgan odamni demak qoralanadi, bid'atchi deb muomalasini qilinadi, tanqid qilinadi, to'g'ri yo'lga boshlashga harakat qilinadi. Ulamolar o'zlari ixtilof qilgan masalalar bo'lsa, bir oz endi bu narsa yengilroq bo'ladi. Shuning uchun biz bid'atlardan nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ulamolarimiz aytadiki, mu'min musulmonlarning ichida turli bid'atlarning tarqalishining sabablari nima? Nima sababdan bu bid'atlar tarqaydi? Mutaxassis ulamolarimiz aytadilarki, bid'atlarni mu'min musulmonlar ichida tarqalishining asosiy sabablaridan biri ilmsizlikdir. Qur'oni Karimni bilmaslikdir. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatini bilmaslikdir. Allohning shariatini keragicha bilmaslik oqibatida sunnatni qo'yib bid'atga yurish paydo bo'ladi. Bu ikkita uchta sababi. Keyin yana ulamolarimiz aytadiki, ehtimol Qur'onni ham bilar, sunnatni ham bilar, shariatni ham bilar, lekin islom to'la to'kis mukammal ta'limot ekanligini, uni nuqsoni ham, ziyodasi ham yo'qligini bilmaydi. Hamma narsa islomda bor, qiyomatga javobini beradi, meni izlab topay demaydida, bu yerda gap kelmagan ekanda, men o'zim o'ylaydi, bir gapni chiqaradi. Bid'at. Haligi bid'atni chiqishiga bid'at egasini islom to'la to'kis tugal mukammal Allohning ta'limotlar tizimi ekanligiga ishonmasligi sabab bo'ladi. Bu ham og'ir musibat hisoblanadi. Yana bir sababi Qur'oni Karim oyatlari bilan payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari orasida zid kelish yo'q, xiloflik yo'qligi, hammasi bir-biriga muvofiq ekanligini tushunib yetmagan odamlar mana shu narsalarni o'ylab chiqaradi, deydi ulamolarimiz. Bid'atni tarqalishiga, urchishiga, odamlarning o'rtasida demak o'rnashib qolishiga sabab bo'ladigan eng asosiy narsalardan biri ko'r-ko'rona urf-odatlarga berilish bo'ladi. Ayniqsa bizi hozirgi sharoitimizdagi bid'atlarning hammasi deyarli 80% shundan iborat. Allohning kalami turibdi aytsang, yo'q, bizni odamlar uyat qiladi deydi. Payg'ambarning sunnati turibdi, birodar buni qilma desang, odamlarga nima deyman men deydi. Odamlarni gapini Allohning gapidan ustun qo'yadi. Ba'zi bir musibat bo'lgan joylarda bir soat, yarim soat vaz qilasan odam kuyib pishib, unda qilinglar, bunda qilinglar. Mana shu narsa o'rinda qiladigan sunnat, payg'ambarimizning hadislari bor, shariatda bu bor, fuqahalar u bor deysan, eshitib o'tiradi, turib yana teskarisini qilishaveradi. Ha, nima qilding? Hozir eshitding-ku desa, odamlar nima deydi? To'y to'rqinlarda ham shu. Sunnat turibdi, aytasan, tushuntirasan, yozib qo'ygansan, yo'q, odamlar nima deydi deydi. Hammasini olib kelib shunga taqalaveradi. Taqalaveradiki, odamlarni gapidan hadiksirash bor, Allohning gapi esga olinmaydi, Allohning azobi yodga olinmaydi, qalbini mag'or bosishi xayoliga ham kelmaydi, faqat odamlarning gapini o'ylaydi. Nima bo'lsa bo'lsin, urfi buzilmasin, odati buzilmasin, odamlar qilganini qilmay qolmasin. Otam qilgan deyish ham shundan. Otam qilgan edi, men ham qilishim kerak. Ehtimol otang noto'g'ri qilgandir. Shariat bunaqa bo'lmayapti, ko'r, qara.